Assalomu alaykum, qadrli muxlis. Rossiya va Ukraina voqealarini kanalimizda kuzating. Putin matbuot kotibi Peskovning aytishicha, Ukraina tomoni Rossiya bergan takliflarni qabul qilmagan. Harbiy harakatlarning ikkinchi faol fazasiga o'tish boshlangan. Rus armiyasining asosiy qismi harakatni boshladi. Kecha Putin Zelenskiyga 24 soat vaqt bergani haqida ma'lumotlar yozilgan edi. O'sha muddat tugamoqda. Afsuski, urush yana ham kuchayadiganga o'xshaydi. Rossiya va Ukrainadagi voqealarni bizning kanalda kuzatishda davom eting.